Do'stlar, sizlar bilan meni Miner. Do'stlar, hozir biz sizlarga shu kiyimni tekinga olishni o'rgatamiz. Va qaranglar, mana bu yerga. Kiyib kirib turib nima deyapti? Ha? Rostdan kiyganman do'stlar, tekinga olganman. Kirsalaring, nima mana u? Mana u nima? Yo-mayo do'stlar, yo-mayo. Yo-mayo, bu yerda yo'q-ku. Yo-mayo! Nima deyapsizlar sizlar? Asmay kirildi. Bu yerga kirib turib. Xo'p, qaniydi mana. Xo'p. Xo'p. Do'stlar, hammasini qarab chiqdim. Bularda yo'q ekan. Mana buni. Xo'p, do'stlar, emotsiyalarni qaranglar. Deyapti emotsiyalar, emotsiyalar nima deyapti? Estirdi yuzi. Do'stlar, shuni qanaqa qilib olishni o'rgataymi? Qaranglar. Soniyaga kirib turib, mana uni kiysalaring. Sonya bu turibdi. Xullas, qaranglar. Buning uchun bizga Telegram va Sachiver kerak. Stop, stop, stop. Shu joyda stop turamiz. Zo'r vaqtinglarni olyapman. Do'stlar, bilaman, anchadan beri like video chiqarganim yo'q do'stlar. Aktiv nol, xullas. Sizlarda aktiv nol. Man chiqaralaman. Lekin sizlar aktiv nolda man bunaqa vaqtimni sarflab 2 soatlab video olyapman. Sizlar like va siya bosmasdan ko'ryapsizlar. Oddiy xullas do'stlar, like va siya bosib qo'yinglar. Давай ketdim. Xullas do'stlar, xo'p. Va Telegramga kiramiz. Xullas do'stlar, Telegramga qidiruv bo'limiga mana buni yozib olamiz. Xo'p. Endi kiramiz. Va kirib turib mana nima deb yozasizlar? Not Ali pastki chiziqcha 1K deb yozasizlar. Keyin esa mana shu kanalga kirib kelib chiqadi. Xo'p. Bu yerda shuncha narsalar bor. Xo'p, qaranglar. 416ni mana bu yerda o'rnatganman. Kiyimlarda esa mana bu yerdan qaranglar. Ultimate kiyim mana bu yerda ultimate kiyim. Shular ultimate kiyim. Hop. Endi hop. Bu ham bor. Kerak bo'lsa sizlarga. Mana. Xullas qaranglar. Ha, Lenni kerak bo'lsa sizlarga. Lenni shu, Lennik. Ko'rasizlar, emotsiya beradi o'zidan o'zi. Xo'sh. Xullas, xo'p, qaranglar. Chiqib turib bo'y bittasini tanlaysizlar. Xo'p. Qaysini tanlasam ekan? Deb o'tirmaysizlar-da, qaranglar. Xohlaganlaringni tanlaysizlar. Shundan kelasizlar. Kelib turib shuncha narsa bor, xo'p deysizlar-da. Shuni faylni ustiga yozasizlar, keyin fayllar nusxalash, Android, data pastga tushib turib mobile mana bu yerga bo'ldi. Keyin esa chiqadi. Keyin esa PUBG nasriga mana bu yerni xohlasizlar yoqib o'chinglar yoki telefonlarni o'chirib qo'yib keyin yoqinglar, keyin kiringlar. Xo'p, hozir kirib bo'lgandan keyin mana Kirib ham olyapti. Chaqoldi. 13 12 11. Iya, o'tib oldi. Birinchisida sizlarda ham o'tib olish mumkin. Yana bilmadim. Sizlarda ham o'tib oladi manimcha. Xo'p. Live. Not 12 Pro. Hop. Kirib oldim. Mana. Hech nima yo'q, faqat shular. Oyoq kiyimlardan ham hech nima yo'q. Bo'ldi. O'rnatildi. Bo'pti, like bosinglar va yoshlar. Bo'pti.